Bunga mingta tuxum ketadi. Endi mana bu tuxumlar esa belgilab qo'yilgan. Bu yerda Brahma hamda Qora Shahzoda jo'jalari bor. Buni qulaylik tarafi oddiy o'rdaklardan ko'ra ovozi chiqmasa ekan. O'sha donlardan beriladi, holatlari yaxshi. Ichkarida kaptarlar bor, bittancha. Endi bular haqida bahurji video qilamiz. Mana bu yerda Qora Shahzoda tovuqlarining katta partiyalari Makiyon hamda xo'rozlari, bular hammasi hozir tuxumlash jarayonida. Bemalol tovuqlar kirib, tuxumlab chiqib ketishlari mumkin. Bu yerdagi jo'jalarni hammasini o'sha boya ko'rgan inkubatorlar ochgan. Hammaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun qiladigan mavzuyimiz ko'pchilik inkubator mavzusini so'ragan ekan. Shu sababdan bugun sizlarga inkubatorni qanday ishlash jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Demak, sizlar tayyor bo'lsanglar, biz video lavhamizni boshladik. Mana o'sha sizlar so'ragan inkubatorni asl ko'rinishi mana bu holatda. Hop, endi bu inkubatorimizning ma'lumotlari bunga 1000 ta tuxum ketadi. Ya'ni o'sha 1000 ta tuxum bemalol sig'adi. G'ozmi, o'rdakmi, tovuqmi, farqisi yo'q. O'zining joylari bor, kletkalari ko'rsatib o'tamiz. Endi narxiga keladigan bo'lsak, $700, $750 atrofida 3 fazaga ishlaydi. Mana bunga yordamchi ventilyator ishlayapti. Buni ham sababini hozir tushuntirib o'tamiz, nima sababdan ishlayotganligini. Mana buni kletkalari, ya'ni tuxumlar birinchi mana bu oqqa joylanadi. Jo'ja ochishni boshlagandan keyin mana bu qizil yashillarga o'tkazib qo'yiladi. Sababi hozir ichkarini ko'rsataman, tushunasizlar. Jo'ja ochilgandan keyin pastga tushib ketmasligi uchun. Endi buni ichini ko'rsatadigan bo'lsak, gradislarini tushuntirib o'tsak, bu gradislar mana shu 37-38 gradus atrofida o'zi ushlab turar ekan, bu avtomat holatda. Ichida ventilyatsionniy holatlari bor, ya'ni issiqlikni bir xil holatda ushlab turishligi uchun. Mana bu tashqari harorati, ya'ni xonani harorati 32 gradus atrofida isib ketmasligi kerak ekan. Mana bu ventilyatorimiz esa buni sovutib turish uchun. Chunki bu inkubatorning ichida suv bor. Bu isparenya bo'lib, havo aylanish natijasida tuxumlarga namlik yetib borish kerak. Agar xonamiz harorat isib ketib qolsa, ichkaridagi suvimiz bug'lanmas ekan, isparenya bo'lmas ekan, o'shaning uchun ventilyatorni bu yoqqa qaratib qo'ydik. Bu aylanib o'tib, nariyodan bu havo aylanish sistemasiga kirib boradi sovuq havo. O'shaning hisobiga ichkaridagi suv bug'lanadi, tuxumlarimizga namlik yetib boradi. Mana ichkaridan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, xos. Mana tuxumlarimiz berib qo'yilgan. Bu yerda chamasi 400-500 taga yaqin tuxum bor. Kundan kunga to'lib boryapti hozirgi holatda. Endi holatlari mana avtomat holatda o'zi aylantiradi. Mana turgan holatda mana shu tuxumni kletkasini o'zi vaqt soati bilan mana bunday holatda aylantirib turdi. Bu yoqni o'zingizlar tushundinglar. Bu yoqda mana bu ham havo aylantirib turadi, avtomatik tarzda ichkarida mana bunday ventilyatsionniy joylari bor. Ko'rdinglar? Ichkarisi xuddi shunday holatda. Endi mana bu tuxumlar esa belgilab qo'yilgan. Bu kimning tuxumi? O'sha o'zini nimasini yozib chiqqan, belgisini qo'yib chiqqan, palonchi pistonchi deb. Endi mana bu yerda bo'lingan odamlar tuxumlarni qo'yib ketganda qog'ozlar bilan belgilab qo'ygan. Chegara qilib, ochgan, alohida qilib ko'rsatib o'tdik, qizil yashillarga olib joylab chiqishadi. Mana pastini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, pastida mana suv bor. O'sha suvimiz qaynab, tuxumlarga namlik yetib borishi kerak. Ventilyatorimiz aylantirib, polni ushbu inkubatorni ichiga namlikni bir xil holatga yetkazib beradi. Ya'ni issiqligi. Bunimizni yopamiz. Yopildi. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, gradusimiz 1 gradusga tushib ketdi. Hozir 37 edi, 36 bo'lib qoldi. Buni ventilyatorni joyiga qaytarib qo'yamiz. Ana, shu holatda.
Endi bu jo'jalarga keladigan bo'lsak, bu yerda brama hamda qora shahzoda jo'jalari bor. Mana 10 kunlik, 1 haftalik jo'jalar hisoblanadi. Mana hozir yeyotgan narsasi o'sha tuxumni qaynatilgani, ya'ni inkubatordan 80-85% jo'ja ochib chiqadi, 10-15% paterey bo'ladi. Shu paterey bo'lgan, ya'ni palaqda bo'lgan tuxumlarni qaynatib o'zlariga mana bunday holatda bersanglar bo'laveradi. Bu tarafga keladigan bo'lsak, bu indoitkalar, ya'ni o'rdaklar, kiskis o'rdaklar. Mana juda ajoyib holatda, hammasi qora boshlar, ya'ni o'sha katta bo'ladigani. Hozir nariyoda buni katta partiyalari bor, u katta partiyalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Asosan bular o'txo'r bo'lar ekan. Mana. Albatta bu jo'jalarimiz ham nariyoda katta partiyalari bor, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Shu bilan birgalikda bu individga o'rdaklarimiz ham katta partiyalarini ko'rsatib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mana sizlarga aytib o'tganimizdek, mana bu yoqda bramani katta partiyasi, pastda individga o'rdaklarining katta partiyasi, hozir ko'rsatamiz bularni ham. Mana. Bular chamasi shu 1 oyliga yaqinlashib qolgan jo'jalar, hali kichkina. O'rtasida mana dakan jo'jalar ham chiqib qolgan. Ko'rinish holatlari juda ham chiroyli. Endi bramani ham har xil sortlari bor ekan. To'g'risi uni farqiga bormayman. O'zi boquvchi ishqibozlar bo'lsa, bitta ko'rishda farqlab oladi. Bularning ham yemishlari o'sha tuxumni qaynatilgani hamda don. Keyin brullerri doni bor. O'sha donlardan beriladi. Holatlari yaxshi. Umumiy hisobda 20 tacha brama jo'jalari bor. Endi kichkinalar bilan qo'shganda 30 taga yaqin. Bu yerda individkalarni ko'rsatamiz. Ya'ni kiskis o'rdaklar. Mana. Endi bular bir hafta 10 kunlik atrofida 20 ga yaqin o'rdaklarimiz bor. Qora bosh, oq bosh, har xilidan. Buni qulaylik tarafi oddiy o'rdaklardan ko'ra ovozi chiqmasa ekan, uy sharoitida katta qilsanglar bo'lar ekan. Ma'lumot o'rnida aytamiz, buni 1 kun 2 kunlik jo'jalari 15 ming so'm atrofida, tuxumlari 5 ming so'mdan sotilyapti. Bularimiz endi bu katagimiz yopamizda qora shahzodani katta partiyalarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qiziquvchilar bo'lsa, mana bu yerda qora shahzodani katta partiyasi, bu xorozi. Endi jo'jalarni ham keyinroq ko'rsatamiz. Mana bu yoqda ular. Ko'rinishi anchagina katta, o'rta hisobda 5 kilo 6 kilo vazni bor shu turishida. Makiyonlari ham oddiy makiyonlarga qaraganda anchagina katta bo'ladi. Tuxumini solishtiradigan bo'lsak, tuxumi ham oddiy tovuqlarning tuxumiga qaraganda anchagina katta. Hozir iloji bo'lsa tuxumini ham solishtirib ko'rsatamiz, oddiy tovuqni tuxumi bilan qora shahzoda tovuqini tuxumi. Keyin bu makiyonlarni qulaylik tarafi, o'sha bahorda tuxumga kirsa, tuxumdan to'xtamas ekan, kechkizgacha bemalol boqib o'zingizlarni daromadingizni qilsanglar bo'laveradi. Qiziquvchilar uchun bu yerda kaptarlar ham bor, har xil turdagi Pokiston, Novvod, Qo'shtiq, sovchilar, mana ichkarida kaptarlar bor qancha. Endi bular haqida bahurji video qilamiz keyingi lavhalarimizda, bizni kuzatishda davom etinglar. Hozir sizlarga bu jo'jalarni kattaroq partiyalarini ko'rsatib o'tamiz.
Mana bu yerda esa o'sha qora shahzodani katta partiyalari, bular 2 oylik jo'jalar. 3 ta makiyon, 3 ta xo'rozi bor ekan, adashmasam. Ichida bitta bruller ham bor ekan. Shularga qo'shilib qolgan mana. Buni ham holati anchagina yaxshi. Hozir shularni narxi o'rtacha 70 ming 80 ming atrofida bo'lishi kerak. Mana endi bu yoqdagilarni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yoqda qora shahzoda tovuqlarining katta partiyalari, makiyon hamda xo'rozlari, bular hammasi hozir tuxumlash jarayonida. Nar yoqda esa jo'jalari bor, 1,5 va 2 oylik. Hozir ularni ham batafsil tushuntirib borishga harakat qilamiz. Ana kataylarga ahamiyat beringlar. Juda ham ajoyib holatda qilingan. Tovuqlar yashash uchun yaxshigina sharoitlar tashkil qilingan. Mana bu oq falgalar esa quyosh nuridan himoya qiladi. 2,5 metrga 12 metr qilib uzunlikda setkalar bilan o'rab qilingan. Bu tarafda katta tovuqlar, ya'ni makiyonlar hamda xo'rozlar, nar yog'ida jo'jalar, shu 2 oylik yaqin jo'jalar bor. Hozir ularni ham ko'rsatamiz. Buni mana tovuqlarimiz. Bu yerda qora shahzodani xo'rozi, bitta xo'roz bor. Qolgan hammasi makiyon, 2 tur, 6, 8, 10, 12 ta. 14 ta, 12 ta makiyonlar bor. Endi aybga buyurmaysizlar, kun ham shomga yaqinlashib qoldi. Shu sababdan kameramiz ozgina xira tortib qolyapti. Xo'rozi holatini ko'rishingiz mumkin. Hozirda bu makiyonlarni hammasi tuxumlash jarayonida. Mana. Nariyoqda ham o'sha 1,5 va 2 oylik jo'jalarimiz bor. Hozir ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Tuxumlash uchun alohida joylar qilingan mana. Bemalol tovuqlar kirib, tuxumlar tushib ketishlari mumkin. Chaqirib yuramiz bularni. Silagidan endi jo'jalarga navbat. Jo'jalarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana jo'jalarga ham alohida joylar qilingan. Mana jo'jalar. O'rta hisobda 100 ga yaqin jo'ja bor. Mana makiyon, xo'roz aralash, bu yerda dakanlar ham bor ekan. Bu yerdagi jo'jalarni hammasini o'sha boya ko'rgan inkubatorlar ochgan. Ko'pchilik so'raydi, inkubatorda jo'jani ochirsak
tuxumlaydi mı ya ki tuxumidan bola açırsa bo'ladi mi deb. Albatta bo'ladi. Mana bu yerda ko'rgan hamma makiyon ham inkubatorda ochilgan. Ularning hammasi o'sha makiyonlarning tuxumidan inkubatorga qo'yilib ochilgan. Demek inkubatorda ochirilsa hech qanaqa ziyon yo'q ekan. Bemalol ochirib o'g'ilarni ko'paytirishlari mumkin. Endi o'rta hisobda bularni ham narxi 70 ming 80 ming atrofida. Menimcha buni makiyonlari sotilmaydi, faqat xo'rozlari sotilyapti hozirgi holatda. Mana. Mana aziz kuzatuvchilar, bugungi lavhamiz shulardan iborat edi. Agarda sizlarda bu qora shahzoda jo'jalari hamda inkubator to'g'risida qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol ikkilanmasdan kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Keyingi lavhalarda ko'rishguncha xayr.